7 aprel Peterga yo'lga chiqyapmiz mashinada. 8 aprel уже Peterda bo'lamiz. Agar o'qishga kirmoqchi bo'lgan qizlar va bolalar bo'lsa, bu video sizlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Masafiy konsul agentsiyasi yangilik qilyapti. Inshaalloh 8-chilo kuni biz ham Peterda bo'lamiz. O'zim obunachilarim uchun полностью obzor qilib beraman. O'qishga kirmoqchi bo'lgan qiz va bolalar bo'lsa, bu video sizlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Agar o'qishga kiradigan tanichilar bo'lsa, bu videoni jo'natib qo'ysanglar, zo'r yangiliklar bor sizlar uchun. Masafiy konsul bu nima? Bu organizatsiya o'qishga kirmoqchi bo'lganlarga полностью yordam beradi. От и до o'qishga kirgizib qo'yadi. Rossiya bo'ylab onlayn va offlayn tarzda. Yangiliklarni kutib olinglar. 8-chilo kuni biz Peterda bo'lamiz. Более подробно yana adreslarni beramiz. Har bir bizni borgan obunachilarga kompaniyadan 10 minglik voucher beriladi har biriga va undan tashqari bitta insonni tanlab olib, uni orasidan полностью o'qishga kirishiga bepul qilib beramiz. Bu hammasi faqat sizlar uchun. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bu videoda o'qishga kirmoqchi bo'layotgan qiz va bolalarga jo'natib qo'yinglar. Inshaalloh 8-chilo kuni hammanglarni kutaman.